Tentakmisizlar? Oyim qilgan ko'rpachani to'shab olibsizlar. Iltimos, kir qilmanglar, oyim qilganda. E, siz turing, o'tirmang. Cho'kib ketadi-da paxtasi. Onangni qilgan ko'rpachasimi bu? Oyijon, no, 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 no. Tentakmisiz? A, bu fujerni meni oyim berganlar-ku. Mana, piyolada ichavering, o'lib qolmaysiz. Voy, manga qara. Shu onang fujer jo'natibdi, farosat ham qo'shib jo'natmabdi-da. Aytaymi, olib kelsammi? Oyim aytuvdilarda, nima kam bo'lsa ayt, olib kelib beraman degdi. Ya, sen undaqa qilmas eding-ku uchrashuvda, nima unda bo'lyapsan, a? Ey, dada! Oyim qilgan банный xalat kiyib olibsiz, tentakmisiz? E, o'z sizlarda bir narsa bo'lganmi? Yo kapanga odammisizlar? Ham nima qilsa oyim qilgan narsalar. Og'zingni! Kelmadimi farosating? Voy, Xitoyga заказ bergan ekan, yaqinda kelib qoladi, xavotir olmang. Kelin, nima qilay, yechaymi? Aya, yo, endi sadqaysar. O'ldim. Sizlar toza tentak ekansizlar-ku. Nega oyim qilgan choynak po'shni ishlatyapsizlar? Tur o'rningdan. Tur o'rningdan. San choynak po'shingga tur o'rningdan. Xitoyga boramiz. Enangni eriniki boramiz. Tur. Aya, dada, sizlar ham turinglar. Yuringlar. Onamga boramiz. Onangni, onangni. Aya, dada, man Tavrabdan yangi uy oldim. Tayyor kadastr bor, tayyor remonti bor. Shunday kirib yashaymiz, bo'ldi. Oyim qilgan ko'rpa to'shaklarni ham olib kelamizmi? G'unchaqa. Jim o'tir. Ey, sen pulni qaydan olding? Boshlang'ich 25-30 foizini to'ladim. Qolgan qismini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib-bo'lib to'lashga oldim. E, o'zini davlat maktabi bor, poliklinikasi bor, yonginasida metro bor, aeroport bor. Bitta uyning ichini ko'ring. Yo'q. Rostdan ham remontlari bilan ekan. Oyim bergan vagimalarni ham olib kelaylik. O'chir ovozingni. Onang bergan bitta cho'p ham bu uyga kirmaydi. Shu uchun bu uyni sotib oldim. Pam pam. Kuyov, yangi uyga yangi gilam olib keldim. Gilam bilan kerak emas. Agar mana shu gilam mana shu uyga solinsa, butun umr minnat qilib o'tadi mani u. Oyi, parasat olib kelmadingizmi? O'shanga kuyovingiz kayfiyati yo'q. Voy, izlamagan joyim qolmadi, qizim. Farosat qolmabdi. Buni onasida ham farosat yo'q-ku. Boring, parasat topib keling.